navbatdagi monitoring ishlarimiz Farg'ona tumani Yangiasi hududiga Yangi O'zbekiston massivi qurilayotgan ko'p qavatli turar joy binosini qurilish nazorat ishlarini olib boramiz. Qurilish materiallarini o'zida saqlash qoida-qoidalari bor. Misol, mana bu narsalar usti yopiq joylarda saqlanishi kerak. Qum, sementlar ustini yopish kerak. Chang, to'zon chiqmasligi maqsadida, bular zanglamaslik, korroziya bo'lmasligi uchun, yomg'ir tegmasligi uchun usti yopiq joylarda saqlanishi kerak. Mana sizda turibdi ochiq joyda. Mabodo yomg'ir yog'ib qolsa, bular hammasi korroziya bo'ladi, o'zini nimasiga yo'qotib qo'yadi. Monitoring o'tkazganimizda obyektda quyidagi kamchiliklar aniqlandi. Misol, mana obyektda atrofida qurilish chiqindilardan tozalanmaganligi, binoda qurilish materiallarini saqlash qoidalariga rioya etilmaganligi, binoning ichki qismida misol o'sha elektr shit sarbastlarini loyihadan chekka chiqib bajarilganligi hamda quyma tik uzak va kolonnalar zina maydonlarida vibrator uskunasini ishlatmaganligi sababli beton yuzalarida g'ovakliklar aniqlandi. Aniqlangan holatlar bo'yicha buyurtmachi texnik nazoratchisi, pudratchining ichki nazorati hamda loyihachining muallif nazoratchisiga ko'rsatmalar berildi.